Bilmem köyünde konularıyla hayal edilir. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi, Xorazm viloyat hokimligi, viloyat namunaviy maqom ansambli tashabbusi bilan O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston xalq artisti Komiljon Otaniyozov tavalludining 106 yilligini keng miqyosda nishonlash maqsadida joriy yilning 21-22 iyul kunlari Xorazm viloyatida Komiljon Otaniyozov nomidagi respublika ko'rik tanlovini o'tkazilishini ma'lum qiladi. Tanlovda 17 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan xonandalar ishtirok etishlari mumkin.